Havo mavjlarida ozodlikning chodir xayoli. Assalomu alaykum. Dasturni men Abdulla Iskandar olib boryapman. Shunday yo'l desangiz. Ha, ishim bu zamon. Xivaning 1910-18 yillardagi xoni Isfandiyor davrida liberal islohotlar o'tkazgan ortidan qatl qilingan bosh vazir Islom Xo'ja haqida tarixiy film Toshkentda ommaviy axborot vositalari xodimlariga maxsus namoyish qilindi. Nahotki Islom Xo'janing o'limida xonning bevosita qo'li bor degan taxmin to'g'ri bo'lsa. Film O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan 2017 yilda imzolangan Milliy kinematografiyani rivojlantirish qarori va tarixiy simvollar obrazini kinoda yaratish haqidagi o'tgan yilgi videoselektorda berilgan topshiriqning ilk ijobati sifatida ko'rilmoqda. Davlat granti asosida Ezgu film studiyasi tomonidan suratga olingan bosh vazir Islom Xo'ja filmi rejissyori 35 yashar Jahongir Ahmedov ozodlik bilan suhbatda taqdimotning ilk kunida birorta tomoshabin zaldan chiqib ketmaganini muvaffaqiyat nishonasi sifatida talqin etdi. Filmni asosan men o'ylaymanki muvaffaqiyatli qabul qilishdi. Men filmda Rossiya podshosi Nikolay II obrazini gavdalantirgan ilk o'zbek kinochisi bo'lganimiz zaldagi kino munoqidlar aytishdi, dedi suhbatdosh. Taqdimotda qatnashgan jurnalist va blogerlar filmga tanqidiy yondashishdi. Film taqdimotda qatnashgan taniqli bloger Shahnoza To'raxo'jayev ozodlik bilan suhbatda filmga 4 baho qo'yishini aytdi. To'g'ri, ajdaniya realist degan effekt bo'ldi, albatta ko'proq narsa qilib borganidek. Ikkalarimiz 100% oqlandi demayman, men umumiy olganda 4 baho qo'ygan bo'lardim. 5 baho qatorli film emas, lekin 4 ham yomon baho emas hozirgi sharoitimizda. Ilk filmligini hisobga olsak va filmni byudjetini, sharoitlarini hisobga olsak, bu juda ham yaxshi natija. Filmda masalan juda ham ta'kidlash kerak, kostyumlar, grimlar, sahnalar, dekoratsiyalar yaxshi ishlangan. Bu tarafdan ya'ni rivojlanish bor. Endi buni mana rivojlanish ko'proq bizda shuncha paytamir mana kliplar, shu kichkina roliklar yaxshi olib kelingani bilan izohlangan bo'lardim. Bu tarafdan yaxshi rivojlanish bor. Operatorlik ishi ham yaxshi. Lekin ssenariyda ancha e'tirozlarim bo'ldi. Endi men tushunishimcha bu film avval hujjatli film sifatida ssenariysi yozilgani ish jarayonida keyin bu badiiylashtirilgan bo'lsa kerak deb tushundim. Blogimda yozganimdek ssenariyda ancha nimalar bor, muammolari bor. Endi tushunishimcha bu haligi dramatik ssenariy bo'lmagan, hujjatli film ssenariysi bo'lgan. Keyin ish jarayonida badiiylashtirilganday taassurot qoldirdi. Shuning uchun dialoglari yaxshi ishlanmagan, mantiqiy uzilishlari bor va yakun juda unaqa zarbali bo'lmagan. Ya'ni nima uchun bosh qahramonga bila turib o'limga tikib bordi degan savolga men javobidan qoniqmadim. Lekin hujjatli asar ishlashda yaxshi bir narsadan borishgan, faktlar ziddiyatidan yaxshi unumli foydalanishgan. Bu yerda ikkita tadqiqotchini, o'sha muzey xodimi bilan tadqiqotchi, yosh tadqiqotchini, bu yerda muzey xodimini yosh katta, yosh tadqiqotchi yosh, o'sha avlodlar orasidagi qarashlar ziddiyati, keyin sovet tarixshunosligi bilan mustaqillik davridan keyingi tarixshunoslikni ziddiyati, bularni hammasi o'sha ularni ikkalasini suhbatida qarashlarida yaxshi ochib berilgan. Mana shu priyomlarni men xohlayman, olqishlayman. Tarixiy filmlarda aktyor tanlashda, keyin masofka tanlashda klassik rejissyorlar juda jiddiy yondashishgan va ko'pincha o'shalarning shaxsiyati ko'rinib turadi-da. Bu yerda mana qo'g'irchoqdek bola u yoq bu yoqqa o'tib yurdi, kostyumli shou bo'ldi degan e'tirozni o'qiyapman Facebookda. Nima deysiz shunga? Kostyumli shou bo'ldi degani juda ham unchalik to'g'ri emas. Albatta, kostyumlardan boshqa narsalar ham bor edi. Lekin men yana qaytaman o'sha filmni byudjetiga va tajribaga. Tajribamiz kam, byudjetimiz kam. Bunaqa sharoitda bundan ortiq narsa kutib bo'lmaydi. Endi masofka uchun masalan to'g'ri kamroq odam ishtirok etgan, professionallik kam ko'rindi bu yerda. Masalan, o'sha dinamikasi, har holda filmni dinamikasi ham juda kutilgandek emas. O'sha spetsialistlar boshqaladigan narsalar bor zamonaviy filmda. Ulardan ko'ra ko'proq shu aktyorlik mahoratiga ko'proq urg'u berilgan, o'zimizda bor resurslardan, imkoniyatlardan foydalanib chiqarishga harakat qilgan. Endi aytishlaricha shu 100 million so'm atrofidagi byudjet bilan qilingan narsa. Buni to'g'ri tushunish kerak. Aktyorlar ijrosi masalan Matyoqub Matchonovning ijrosiga, boshqalarning ijrosiga bir-bir baho bering ya'ni. Endi ha, mana aktyorlar qanaqa? Aktyorlardan asosan so'zlagan shu Ulug'bek Qodirov va yana bir ikkita ikkinchi darajali obrazlar. Matyoqub Matchonov va boshqalarning obrazlarida deyarli so'z yo'q, nikoh bilan, mimika bilan gapirishgan. Endi buni men o'sha avval boshdan bu
hujjatli film bo'lgani, aktyorlarga ijrosiga o'rin berilmagani deb izohladim. Asosan Sho'roviy gapiradi, ikkita tadqiqotchi va o'sha Islom Xo'ja bir ayrim joylarda shu ikkita xon, Firuz xon, Asfandiyor xon, shunaqa hattoki o'sha otasi o'ldirilgan Asfandiyor xonning ayoli masalan kirib eriga bir og'iz so'z demay shunchaki nigoh bilan ko'zida yosh bilan chiqib ketishi, bu yerda albatta so'zlar boshqalar bo'lishi kerak edi, avval boshdan bu ssenariyda nazarda tutilganida. Lekin shunda ham men aktyorlarga ham baribir yaxshi baho qo'ygan bo'lardim, ayniqsa Ulug'bek Qodirovning ijrosi yaxshi. Shu ozgina badiiy bezak berishda detallar bo'lib qolgan, buni mana boshqalar ham yozishdi. Islom Xo'jani xarakterini ko'rsatishda faqat bittagina epizod bor, shu oddiy dehqonni, hunarmandni qutqarib qolgani, boshqa bunaqa narsalar yo'q. Masalan, oilasi, boshqalari, umuman shaxs sifatida namoyon qilinish jihatlari judayam kam. Bu o'sha yana boya aytganimdek hujjatli ssenariy bo'lgani uchun va shuning uchun ham aktyorlarning ham imkoniyatlari cheklangan, lekin o'sha cheklangan imkoniyatlar darajasida yaxshi o'ynashgan. Endi mana Islom Xo'ja o'sha davrdagi Rossiya imperiyasi bosh vaziri Stalin islohotlari doirasida Xivada nima o'tkazgan? Islohot o'tkazgan. Demak, yer kadastri tizimi, elektr energiya ta'minoti, Leninni oldin Xivani elektrlashtirganda, soliq tizimini nazoratga olish va vaqf yerlarini nazoratga olish ishlarini bajargan. Ya'ni reformator. O'sha narsa ochilganmi shu islohotlari? Bugungi mana biz Shavkat Mirziyoyev olib borgan islohotlarga o'xshatib qilindi degan biz maqola yozdik oldin, ssenariyni o'qib ko'rib. Endi shunaqa taxminlar ham bo'lishi bo'layapti, to'g'ri, Shavkat Mirziyoyev bilan parallel keltirilyapti. Endi bu hammasi subjektiv fikrlar, parallel keltirilsa ham bo'ladi, keltirilmasa ham. Men uchun shaxsan quvonarli tarafi, biz hadeb haligi ko'p murojaat qilingan Bobur, Temur obrazlaridan ko'ra haligi muhim rol o'ynagan, lekin parda ortida qolib ketgan obrazlarga murojaat qilamiz, tarixiy figuralarga. Mana shuni o'zi olqishlasa bo'ladi. Bu endi bosh vazirligi va uni bosh vazir kimgadir yana mos tushishi o'xshab qolishi, bu endi men uchun muhim emas, bu keyingi masala. Reformatorligi asosan shunga urg'u berish. Reformator bo'ldi bu, lekin bu reformalarini bu boshqalar ko'rolmadi, o'sha ko'rolmaganlar shuni qilib o'tgan narsa shu. Lekin reformalari judayam ko'p, bilamiz Islom Xo'jani, buni hammasini shunchaki sanab o'tilgan, ochib berish qiyin. O'sha Xudoybergan devonni olib bergan apparati, bo'lmasam borib shaxsan imperator bilan gaplashib bu yerda shifoxona ochilishini gaplashib kelgan joylarida ko'rsatilgan bular. Lekin qolgani ko'pi o'sha 10 banddan iborat islohotlar reformasi sanab o'tilgan shunchaki. Shunaqa. Endi bularni ko'rsatish uchun ko'proq manimcha kengroq miqyosli masshtabniroq ish qilish kerak. Sizni man Shahnoza filolog sifatida, matnshunos sifatida bilaman va mana bu e'tirozlaringiz. Dialoglar yaxshi ishlanmagan deb yozyapsiz-da. Jonsiz kitobiy jumlalar bilan gapirishyapti. Bu umumiyatla o'sha mahallar duduv gapdan keyin paydo bo'lgan umumiy kasallikda, shu paytgacha o'sha xon taxta filmlarining hammasida kitobiy jumlalar. Ya'ni nimalarni ko'rdingiz shu narsa? Chunki men oldin ssenariy muallifi Jo'rabek bilan gaplashganda biz iloji bor qadar o'sha turkiy tilini o'g'iz dialektiga yaqin dialektda yaratamiz, o'sha Xorazm da gaplashiladigan degan ma'noda gapiruvdi Jo'rabek. Ha, biz kecha bu filmni ko'rib o'tirganda yonimda o'tirganlar bilan ham buni muhokama qildik. Endi dialoglar avvalambor yopishmagan jumlalar, masalan, ikkita notanish odam ko'rishganda salom, men falonchiman, yaxshimisiz, qandaysiz, gaplashgandik degan kirish jumlalari bo'lardi. Oddigina bu tabiiy, hatto shular ham yo'q. To'g'ridan-to'g'ri muddaga o'tishyapti, uzun-uzun gaplashyapti. Endi mahallada duduv gap. Endi bu yerda qahorni mahorati bor, afsuski boshqa qahorlarimiz yo'q bizni. Lekin boshqa tarafdan biz o'sha o'zi filmlarda dialoglar degan narsalarga unchalik e'tibor ham bermaganimiz ham borda boshqa tarafdan. Bu narsa endi rivojlanish kerak filmlarimizda, bu oqsab turgan tarafi, to'g'ri aytdingiz. O'g'iz dialekti masalan, o'sha o'g'iz lahjasida nega gapirmagan, o'g'iz lahjasida masalan 100 yil oldingi o'g'iz lahjasida nega gapirmagan? Endi men nima tushundim? O'g'iz lahjasida gapirtirish qiyin, to'g'risi fonetikasini o'zi alohida bir narsa, uni o'xshamasdan gapirgandan ko'ra menimcha adabiy tilda gapirgan yaxshiroq deb qo'yishgan bo'lsa kerak. Keyin o'g'iz lahjasida gapirtirib menimcha muammo ko'paytirish xohlashmagan, shu aynan filologlardan ko'proq daki eshitish xohlashmagan, hozirgi sharoitda hamma uchun tushunarli bo'lishi uchun neytral adabiy tilni tanladik deb qo'ysa bo'ladi. O'sha Ravi rolini o'ynagan aktyorga e'tiroz bor ekan? Ha, Ravi rolini o'ynagan aktyor bilmadim, haligi tadqiqotchi nima ku, birinchi planga uni tashqi ko'rinishi
ketgandi, shu chiroyliligi, haligi nimaligi e'tiborni tortib qo'yapti. Menga tashqi ko'rinishga e'tibor berilgan, bu haqiqiy tadqiqotchini nusxani ko'rmadim-da u yerda-da. O'shaning uchun haligi gapirganda ehtiroslarga ortiqcha berilib ketishi, ehtiroslarni juda ham naigrinni deydi-yu, ortiqcha oshirib olib o'ynalganligi. Umuman bu nafaqat Roviydi, masalan, men Anshir Uzoqov, o'sha Asanbek obrazida ham ko'rdim, ortiqcha pafosni, ortiqcha ehtirosni, ortiqcha baland gapirishlarni. Xullas, lekin masalan, Xon Feruz, Feruz Xon obrazi juda ham yaxshi chiqqan. Mana ikkita xonni solishtirsak, Feruz obrazi Endi sizdan boshqalar ham yozsa ham yozibsiz. Film turk seriallarining kuchli ta'sirida yaratilgan deganini siz ham aytyapsiz, boshqa blogerlar ham aytyapti. Ayniqsa mana bu juda ham unaqa mukammal bo'lmagan musiqa baland ovozda hamma yoqda yurishi, o'shalarga e'tiroz bildiryapti. Siz ham bildirasiz. Juda kuchli ta'sir kesildi dedim, o'sha ayniqsa vazir qilib tayinlanishi, Islom Xo'jani unga muhr topshirilishi, bilmadim, juda ham eslatib yubordi. Balki tarixda rostdan ham shunaqa bo'lgandir, lekin ba'zi ishonish qiyinda, endi bizda boshqacharoq o'tgan bo'lsa kerak bu marosim deb o'yladim. Aynan o'sha sahnada men Kosemni esladim, Kosem serialini, o'sha va o'sha Muhtasham Yuzyil serialini esladim, o'sha vazir tayinlanishi, unga muhr topshirilishi va boshqalarni aynan o'sha paytda muxolif nazari bilan qarab turishi, umuman marosim o'zi, kayfiyati, hamma-hammasi nimagadir o'sha nimani eslatib yubordi, Kosem serialini. Endi ta'sirlanib yozgan bo'lishi mumkin, endi hali bizda ishlanishi kerak, original o'zimizni ovozimizni topishimiz uchun, o'zimiz aktyorlarimizdan topishimiz uchun, ularni tarixiy obrazligi xoslashimiz uchun baribir hali vaqt kerak. Mana mo'g'ullar o'zi tarixidagi muhim shaxs bo'lgan Chingizxon haqida film ishlashga Mo'g'ulistondan rejissyor topilmadi, bilasiz. Rossiyalik rejissyor suratga oldi buni. Masalan, solishtirsak dunyoda mana shunaqa biografik filmlar bilan solishtirganda nima eplashdi, nima eplashmadi, bir muqoyasa qildingizmi? Chunki boshqalar muqoyasa qilyapti, menga yoqmayapti. Chunki ular aytayotgan o'sha Iskandar Zulqarnay haqida, Napoleon haqidagi filmlarga 20 million tepasida pul sarflanganda, katta katta mablag'. Ma'noda bu talablarimiz ham noo'rin, lekin umumiyatla nima yaxshi yu nima yomon ma'nosida biror bir nima ko'rdingizmi? Endi agar o'sha xorijdan hamkorlik bo'lsa, agarki men istardim, masalan, birorta xalqaro fond buni yaxshi bir ssenariyni moliyalashtirsa-yu, umuman korrupsiyani aralashtirmasa-yu, shaffof qilib o'tkazsa shuni, keyin suratga olinishini ham, va albatta chetdan yaxshi rejissyor chaqirilsa, o'zimizdagi biror rejissyor bilan hamkorlikda suratga olinsa, ilgari masalan bo'lardi hamkorlikdagi filmlar tajribasi, bizda shu ham yo'qolib ketdi, yoki shu tajriba yo'lga qo'yilsa boshqa davlatlar bilan yaxshi filmlar qilsa bo'ladi. Balkim buni ham o'sha mana hozir yangi prezident qarori chiqdi, kinematografiya, kino industriyani rivojlantirish haqida, shuni ortidan bu narsalar ham kelishi mumkin. Endi bu film debocha va mana shu qarorlar chiqquncha, shu o'zgarishlar bo'lguncha boshlangan narsa. Endi mana blogger Iqbol Qo'shayeva yozyapti-da, Islom Xo'ja tarixiy publitsistik filmini hadik bilan ko'rishni boshladim, xavotirim o'zini oqladi. Ohorsiz shukronalik, bu kunlarga qulluq. Odatda kinoteatr ilmida shunday saboq bor: aktyor sen yig'lama, tomoshabin yig'lasin. Shukronalik aytish aytmaslik tomoshabinni o'ziga qo'yib bering. Bu kino ilmi uchun oddiy alifboku. Kinoijodkorlar, siz rasmiy gazetani birinchi sahifasiga propagandistik maqola yozmayapsiz-ku, yoki boshlang'ich sinf bolasiga milliy g'oyadan, ma'naviyatdan dars bermayapsiz-ku. Baxtlar vodiysini qizisan, shuni unutma deb ta'kidlayvermang. Islom Xo'janing fojiasini unuttirib, zaldan istiqlol ertakatoyi qilib chiqishiga majburlamang. O'ylating, fikrlating, yuragiga dardni soling, boshqasi bekor, deb yozibdi. Bunga Jahongirning o'zi biroz qizishibroq munosabat bildirdi. Sizning munosabatingiz qanaqa? Mana shu bir o'rtacharoq Jahongirni ham podyachka qilib nima deya olasizmi? Iqbolning munosabati, Iqbol professional kinoshunos darajasidagi munosabat bildirgan, Iqbolni qarichi ham boshqa. Aha, mana ta'kidladimmi, pafos bor dedim, lekin man nimagadir baribir shu film ijodkorlarini mehnatini kamsitishni istamayapman. Shularga qanaqadir ichimda hamjihatli, hamdardli paydo bo'lganmi, shularni poddersha qilishni istayapman. To'g'ri, masalan, yig'latadigan kino deyolmaymiz, men yuqorida ham aytdim, dinamika, dramaturgiyada muammolari ko'p, film o'sha ozgina qizilligi ham bor film. Endi nima deymiz, hozir o'sha
ochig'i nima deb izohlashni ham bilmayapman. Men faqat shu yaxshi ssenarist qilib berishi mumkin bo'lgan ishni deb o'ylayman deb uni o'shani qilinmagani. Shahnoza, siz ko'rganmisiz, ko'rmaganmisiz? Men o'zim tomosha qilganman. Bahodir Yo'ldoshev Inqilob tongi degan spektakl qo'yganda Hamza teatrida o'tgan asrni 80-chi yillarida. Bu spektaklda ham zamonaviy ikkita tadqiqotchi yuradi. Ayol, erkak. O'sha Fayzulla Xo'jayevlar va olimxonlarini saroylarida yuradi, voqeani ichida yurishadi bo'layotgan paytda. Va voqeani sharhlab borishadi. Shu ma'noda bunaqa tajriba bo'lgan, o'sha Komil Yasin ssenariysi edi bu Inqilob tongi spektakli. Ya'ni bir tajriba bor bu bunaqa narsa. Va shu ma'noda siz nima deb o'ylaysiz? Navbatdagi tarixiy mavzu qaysi mavzuda olingani ma'qul? Masalan, Maturidiy haqidami, Termiziy haqidami yoki ko'proq yangi tariximizda personajlar haqidami? Endi men kutyapman hozir, baribir ancha vaziyat ham pishib qoldi, hamma kutyapti shu Buxoriy, Imom Buxoriy haqidagi filmni. Lekin yana kim buni suratga oladi, kim ssenariysini yozadi degan gapga meni ochig'i javobim yo'q. Lekin shu haqidagi filmni kutyapman. Endi bevosita Bahodir Yo'ldoshevga keladigan bo'lsak, biz endi teatr rejissurasi yaxshiroq. Masalan, Bahodir aka teatr rejissurasi juda ham yaxshi, chinakam odam, professional. Men bir taklif qilgandim, masalan, o'tgan kunlari yana bir marta olinsa remake, shuni masalan Bahodir Yo'ldoshev qolsalar deganda, menga mutaxassis aytishdi, Bahodir Yo'ldoshev film ololmaydi, teatr ixtisosligida teatr rejissyori deb. Bizda shunaqa hozir o'sha Yo'ldosh Agzamovdagi mana shu filmni qaytarib, o'sha muvaffaqiyatini qaytarib bera oladigan rejissyorlarimiz, afsuski, afsuski men hech kimni aytolmayman. Balki bordir, hozir esim kelmayotgandir, balki mana shu shuncha yillik filmlarimizdagi turg'unlik o'sha rejissyorlarni shu iqtidorini yopib qo'ygandir, ko'mib qo'ygandir, endi ilhomlanib ochilib ketishar. Lekin hozircha bu savollarga javobim yo'q. Yagona javobim shu Imom Buxoriy haqidagi filmni kutyapman, mana shu film ham jonimga kerak. Endi man Jahongir bilan gaplashdim sizdan oldin. Jahongir, mana bu Facebookdagi savollashlardan biroz charchabdi ozgina. Va odam mehnat qildi, katta mehnat qildi. Men bir chetda borman, ko'rdim. Oldin jarayon paytida gaplashdik u bilan. Shu paytgacha qilinmagan bitta ish qildi, hech bo'lmaganda o'sha xonim taxtini Adin Kardnamni kopiya qilib keldi. Shu paytgacha hamma yo'llasak azamlar ham qanaqa qayoqdagi sunniy narsalarni taxt qilib ko'rsatishganda. Ya'ni bir maqtamaysizmi ozgina bu yigitni? Ko'ngli ko'tarilsin. Yo'q, mana maqtab qo'ydim. Endi men aytishim mumkin, aslanam endi birinchidan dadilligi, jur'ati bor mana shu ssenariyga, shu filmga qo'l urgan. Ikkinchidan endi rostanam o'sha mehnati bor, qilingan ishi bor. Uchinchidan kam bir sharoitda, kam bir imkoniyatda shuni amalga oshirgani bor. Va endi bularga ozgina avans beraylik, avans, ishonch avansi berishimiz kerak. Darrov endi urib tashlab, sindirib qo'ymaylik birinchi nihollarimizni deyapman. Hamma narsa sekin-sekin bo'ladi. Ozgina nikbinlik bilan qaraylik, ilhom beraylik. Bundan keyin xatolarni tuzatish, hozir mana shu bildirayotgan fikrlarimiz albatta keyingi filmlarga qarashlanib, rivojlanishi yuqoriroq darajalarga chiqishiga zora yo'l bersa, Jahongir avvalo shu jur'ati uchun va mehnati uchun olqishlash kerak. Shahnoza To'raxo'jayeva fikrlari edi. Yana bir blogger va kinoshunos Iqbol Qo'shayeva o'zining Facebookdagi sahifasida filmga targ'ibot roligi degan yorliq yopishtiradi. Filmni suratga olgan Jahongir Ahmedov Ozodlik bilan suhbatda bu kabi e'tirozlarga javob berdi. Ahmedovga ko'ra, badiiy publitsistik asarda millatga ma'rifat tarqatish unsuri bo'lgani maqbul ish. Asosiy fikr mulohazalar o'sha janr nuqtai nazaridan. Ko'pchilik katta badiiy tarixiy film, to'laqonli badiiy tarixiy film tomosha qilamiz degan bir o'y-xayollar bilan tashrif buyurib, keyin o'sha badiiy publitsistik janr bilan yaxshi tanishmasligi qandaydir bir o'rtada tushunmovchiliklarni keltirib chiqarganda ham tuyuldi. Endi asosan biz filmni boshida ssenariysini yozganimizda hujjatli film uchun yozilgan edi. Lekin o'sha O'zbekiston Markaziy Davlat arxivini hujjatlari bilan, arxiv manbalari bilan tanishish natijasida yoki Rossiya Davlat Markaziy arxiv manbalari bilan tanishish natijasida juda ko'p ma'lumot qo'limizga kelib tushgandan keyin bu 20 daqiqalik yoki 25 daqiqalik hujjatli filmga sig'matligini tushunib yetib, buni o'sha hozirgi dunyo tajribasida juda ham urf bo'lgan badiiy publitsistik janr qilib belgilagan edik-ku.
o'sha ko'pchilikda o'sha ko'proq badiiy sahnalar bo'lishi, keyin ko'proq voqea hodisalarga qurilishini bir xohish istaklari tug'di ham. Men o'ylaymanki, filmni muvaffaqiyatidan darak beradi, chunki agar film manzur bo'lmaganda, emotsional ham qandaydir bir ta'sir o'tkazmaganda bunaqa chuqur mulohazalar ham tug'ilmadi. Uning Ozodlikka yana aytishicha, bu film xon o'limidan keyin tanazzul ichida qolgan o'lkadagi iqtisodiy siyosiy islohotlar o'tkazgan Islomxo'ja va unga qarshi bo'lgan aksil islohotchi Matvafo Baqqol o'rtasidagi ziddiyat haqida hikoya qiladi. Necha asrlarki Xorazm hukmdorlarida qanchalab bosh vazirlar bo'lishgan. Ularning aksarining nomlarini bilmaymiz ham. Islomxo'ja buyuk islohotchi edi. Butun faoliyatini o'zgarish va islohot